Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qara, men so'ramay kirdimda sizdan. Siz Dilnoza Kubayevami? Chunki judayam orqangizdan anadan jonboshidan qarab qarab kelyapmanda. Adashibsiz, manimcha. Man Dilnoza Kubayeva emasman. Siz yo'q, man bunday bir tomon bunday qarab, bitta jonbosh. Yo, Dilnoza Kubayevasiku, ko'rganman sizni kinolarni. Adashyapsiz, man metistkaman. Nima tiska? Metistka. Metiska doktormi? Yo'q, doktor emas. Nima? Metiska bu mani brendimni nomi. Metiska. Siz brend yasaganmiz yo sotib olganmiz brendni? Yo'q, sotib olmaganman, shunaqa deb nomlaganman. Ha, yo'q, Dilnoza Kubayeva lekin yomon o'xshayapsiz, to'g'risi. To'ya, men ishonmaysiz, tashqari qarab Qog'oz. Oyam qoshyapman. Oyoq emasmi, oyoq kiyimi? Yo, men partinkani ustidan qoshiymanda, bo'lmasam oyog'imni tomiri jiyilib qoladida, shunga nima qildim. Ha, keyin Birinchi marta ko'rishim bunaqasini. Xohlasangiz, man choponni ustidan qoshiyman, qo'lim o'tadi. Yo'q, unda o'tadi bilaman, lekin oyoq kiyimi ustidan oyoq qashsan anaqa. Man bunisi ham quchyapti, qarang, bunisini ham. Voy, ajoyib ekan. Yo, to'g'risida men. Hazillashyapsizmi? Yo'q, anav qarang, men sizni Dilnoza Kubayeva deb somon qo'ysam, u anav qilasizmi deb aytdimda. Yo'q, man modelman. Modelmisiz? Ha, modelman. Qarang, ozroq pul yordam qilib tura olasizmi? Agar men to'g'risi aytaman, hazillashib kiruvimda, qani sizni sinayman devdimda, ko'zingizga qarasam, to'g'risi aytaman, ko'zingizda mehr bor ekanda, yaxshi ayol ekansiz. Shunga ozroq bir 100 000 yordam qilib tura olasizmi? Atigi 100 000mi? Ha, 100 000 berib turing, bo'ldi. Men unday ko'p so'ramayman, to'g'risi. Kartangiz bor? Yo, naqd yo'qmi, naqd Yo'q, bo'lmasa naqd yo'q. Mayli, kartamga bo'lsa ham tashlab joying. Bo'ldi, tashlab yuboring kartangizni menga. Nomerimni yozib olasizmi? Qachon tashlaysiz? Tashlaymi? Yo, hozir tashlang, hozir kerakda menga, keyin kerak emasda u. Ha, shunga aytib turibman, to'g'risi aytsam. A, tuppa tuzuk oydek bola ekansiz, ishlasangiz bo'lmaydimi? Yo, men ishlayman. Ha, ishlaysizmi? Onam borda, meni quloqimda girja borda. Quloqda kirishi bo'lmaydiyu. E, quloqim yaxshi ko'rmaydi deganim. Quloq eshitadi, ko'rish emas. Eshitmaydi deganim quloqim. Qarang, bir mana quloqim ichidan anov chiqqanda. Bo'ldi, ko'rsin, shart emas. Shunga to'g'risi, men kasalligim borda, mana o'ng qo'lim, mana chap qo'lim farqqa bormayman, mana chap qo'lim deb esimdan chiqib ketadi. Shunga to'g'risi, men kasalligim borda, menga doktor spravka bergan. Yo'q, manimcha sizni miyangizni davolash kerak. Ha, kichkinaligimda jig'ilib tushganmanda, shundan beri ana miyamda qatiq jiyilib qolgan, qatiq og'a ertalab kelib kasaga solib ichamizda qatiqni. Shunga anaqa sut ichasizmi siz? Yo'q, ichmayman. Sutingiz bormi sizning? Yo'q. Biza sutimiz juda ko'p. Yo'q. Ha, sut olasizmi siz? Sotamiz agar. Sut olamiz, lekin qanaqa sut sotasizlar? Bizada hammasi toza sut borda, oppoq sut bo'ladi, keyin баклажка solib ichsangiz bo'ladi. Siz juda shirin sut. Sizlar sut sotmaysizlarmi sizlar? Yo'q. Sobun olasizmi? Biz anavi idishlikni olamiz, tayyor. Ha, tayyor olasiz. Tez-tez Bizlar tayyor shunga olamiz. bu yoqdan qishloqdan solib beramizda, Chorbon xotini, Sayr ammam ham solib beradi ichiga, Dilbar ammam sir sovatda ichiga soladi. Hozir Shu 100 000 bersam qutulamanmi? Ha, 100 000 berib turing, men ketaman. Ha. Ikki minut. Bo'ldi, qarang, endi men duo beramanda, meni ota bobolam juda katta duokashlardan. Bitta qo'l, otingiz kim? Go'zal. Yo'q, otingizni so'rayapman. Go'zal. O'zingiz. Ismim Go'zal. Ha, Go'zalmi? Ha. Go'zal menga 100 berdi, Go'zalga 1000 bergin, Go'zalni Amin. Omin. Go'zalning iloyim ko'zlaridan har doim faqat kulgi arimasin, Go'zalga ham sutlar berib ketsin, optim sutlarga ulashib, sutlar sotib, yaxshi, sut emas ya, to'xtang, anav Qodir tog'am duosini beray, Qodir tog'am ham juda duokashda. Bo'pti, omin qila qoling. Anardan ko'rib, haqiqatdan pulingiz bor ekan, yana 100 000 qo'shib berib turalasizmi agar? Sizga yana 100 000 beraydi. Omin deb chiqib keting. Bo'ladimi? Aha. Yo'q, qarang, baxtingizgacha 100 000 emas, 200 000 chiqib qoldi. Endi buni omon 300 000 rozi. O'sha, bo'ldi, rozi. Hammasi Omin rozi qiling. bo'lasizmi? Ha, Ey Xudoyim, Go'zalning iloyim ko'zlari har doim qayg'u g'amga, ey Go'zalning ko'z Voy, bo'ldi, omin qiling, Shunday qo'rqib qilsa, ketaman ha. duolaringizdan. Tishlariga kirib chiqay, Yo'q, kirmayman. Tishiga kirmayin, mayli. Balodan, kazodan, pul bermasdan, yaramasdan, o'g'ridan, kazzobdan, kazyoldan, mashinnikdan Xudoning o'zi asrasin Go'zalni. Iloyim 300 000 berdi, rahmat, rozi bo'ling, Go'zal opa. Rozimisiz? Rahmat, lekin men siz taylab ketaman pulingizni. Yo'q, bo'ldi, rahmat, men roziman dedim. Rozimisiz? Roziman. Qarang, men. Bu pranketdan kamera bor. Qo'lingizni ko'tarib qo'ying, qo'lingizni ko'tarib qo'ying. Ana kamera, xafa emasman.